Qo'qondagi instrument do'konimizda mana shunday Urus firmamizga tegishli mini aravachalarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'ryapsizlar, bemalol bitta jimjit vaqt o'zida bemalol ko'tarsalar ham bo'ladi, hamda bir qo'lda bemalol ishlasalar ham bo'ladi. Narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib turinglar, akalar. Men birma-bir tanishtirib o'tib ketaman, akalar. Akalarim, ko'rishinglar mumkin, bu Urus firmamizga tegishli bo'ladi. Mana modellarni ham birma-bir ko'rsatib o'tib ketaman. 2500 modelli bu Urus firmamiz benzinga ishlaydi, akalar. 1 litrga 40 gramm aptol qo'shib, aralashtirib, keyin quysalar ham bo'ladi. Hamda benzin quyasizlar, yog' quyasizlar, hamda mana bu yerda ko'ryapsizlar, benzin quyganlaridan keyin пипетка chalari ham bor, akalar. Bu nimaga kerak? Asosan qishni kunida, misol deylik, свеча lar переливание bo'lib qolmasligi uchun mana shu narsani bosib yuborsalaring yaxshi bo'lib ketadi. Xo'p, akalar, любой запчасть lari bor. Xo'p, akalar, любой запчасть lari bor, garantiyalari bor. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Narxiga kelyapti degan bo'lsak, pastda nomer qoldiraman. Bemalol so'rab bilib olsanglar ham bo'laveradi, akalar.